Aleyküm, hürmetli hamiyyutlar, hürmetli obunachilar. Bana bugün Samarqand viloyati ПАСДАРГОМ tumani ДЖУМА shahridan AKFA narxlarini bilib o'tishga harakat qilamiz. Albatta kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib, abonatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Aka zo'rmisiz, sog'lisizmi? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Aka bir AKFA narxlarini bir tushuntirib o'tsangiz, narxnavolar bilan. Assalomu alaykum, qadrli yurtimiz qozlari, akalar, opalar, kelar singillar. Mana bizlar Samarqand viloyati ПАСДАРГОМ tumani ДЖУМА shahrida AKSIYA eshiklarini yasab chiqarmoqdamiz. Ular bilan tanishtiradigan bo'lsak, mana bular alta plastlar, romlar. Ular AKFA alyuminiy eshiklar. Mana bularimiz AKFA plastlar, bular romlar. Lekin bular narxini tanishtirib o'tadigan bo'lsak, alyumin. Uch xil firma ekan. Har xil firmadan bor, oq alyumindan bor. Buni bir ko'rib narxi 600 ming so'm. Ishlar 700 ming so'mdan. Malla AKFA alyuminlar 700 ming ramkasi, 800 ming eshigi. Lekin Alta Plus antrasit profillarimiz bor. Ular narxi 800 ming so'mdan. AKFA plastiki 900 ming so'mdan bo'ladi. Alta Plusi 850 ming so'mdan. Lekin 7 ming seriya AKFA Plus 1 kvadrat metri 1 million so'mdan. Xohlagan fasonda, xohlagan razmerda chiroyli qilib, sifatli qilib yasab o'rnatib beramiz. Mana bular e'tibor qiladigan bo'lsa, 100% samasi ichida metalli bor, samasdirilgan, osh-moshlarda ham kakolojni zotskay qo'yiladi. Lekin 100% burchaklar kakolojni apparatda yopishtiriladi. Qo'l bo'lish yo'q. Daji nimasigacha o'zi temirli qo'yilgan ekan. Ha, ulama joylari. Plastmas ishlatmaymiz, 100% temirdan ishlatamiz. Hammasi original narsadan foydalanamiz. Bular ham temirdan? Hammasi temirdan. Mana oddiy zamongacha originaldan qo'yib beramiz. 10 yilgacha garantiyamiz bor. Zamokni o'zi qancha turadi bu? Zamokni o'zi har xil narxi bor. Bitta zamokni mana shu originaldan 100% foydalanamiz. Narxi 120 ming so'm. 120 ming. Bundan kattalari ham bor. Ular narxini kelishtirib beraveramiz. Bemalol boshqa viloyatdagilar ham murojaat qilishingiz mumkin. Dastavkasi, oval o'rnatib berishi, ichida hammasi bepul. Bo'lsin, beshta pul qo'shilmaydi. Aytilgan narx aytilgan kvadratda hisoblanadi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Aka qarang, mana shu eshik hozir nechiga necha mana shu? Bu eshik hozir 120-ga 2 yillik eshik. Buni narxi hozir 2200 ming so'm bo'lib chiqyapti. Oval o'rnatish hammasi ichida. 2200 ha? Xuddi shunday. Oddiy mana bu romlarimiz 1460 lar. 1900 ming so'mdan chiqyapti. Kelishilgan holda 1800 ming so'mdan qilib beramiz. 7 ming seriya bo'ladigan bo'lsa, sal qimmatroq bo'ladi. 2,5 ming so'mdan chiqadi. Xuddi mana shunday romlarimiz. Nechiga necha bu hozir? 1460. Xohlagan fasonda, xohlagan razmerda o'rnatib beramiz yasab. Agar ko'proq masalan ko'plar ko'proq xarid qilishi mumkin, qanday qulaylik tomonlari bor sizlarda? Bonus tomonlarimiz ham bor. Agar 10 milliondan oshadigan bo'lsa, pasha setga yoki noyni atkiroy bonus qilib beramiz. 100% aytilgan narsa qilinadi. 20 milliondan oshayotgan bo'lsa, 20 millionlik narsani 18 millionga yasab beramiz. 10 million chiqadigan bo'lsa, 10 million narxida 9 millionga qilib beramiz. Aksiyamiz bor, 28 yanvargacha aksiya, xuddi shunday davom etyapti. 20 millionga 2 million o'tib beramiz, 10 millionga 1 million o'tib beramiz, aksiya. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Masofada yurgan akalar, opalar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi tuman bo'lsa ham, dastavkasi obor o'rnatib berishi, даже pinasigacha bursin bu tushmaymiz. 100% kakolojni sifatli narsa yasab olib beramiz. Misol AKFA deyildimi, AKFA o'zini yasab olib beramiz. Alibis deyildimi, Alibisni. AKFA Plusmi, AKFA Plusdan. Alta Plus deyilgan bo'lsa, mana hamma joyi Alta Plusda yasab olib qo'yib beramiz. Hammasi garantiyali, 100% ichida temiri bor. Mana hurmatli obunachilar, mana ish jarayoni, mana sizlar ko'ryapsizlar, narxnavolarni aytib o'tdi akamiz. Aka, bu yerda manzilni o'zingizdan bir tushuntirib o'tsangiz, ha? Manzilimiz Samarqand viloyati, ПАСДАРГОМ tumani, ДЖУМА shaharchasida. Katta bozorda
AKFA ishlab chiqaryapmiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sifatiga 10 yil garantiya beramiz. 10 yil ichida nima bo'lishidan qat'iy nazar, xizmatimiz ichida bepul displeyni remont qilib beramiz. Telefon nomerlari. Telefon nomerlarini pastda qoldirib o'tamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Aka, bu arka ramkalarimiz qanchadan bo'lyapti? Arka ramkalarimiz aka mana bular. Xo'sh, mana bu pasi adenik kvadrat hisoblanadi. Adenik kvadrat mana shu 1 million chiqadigan bo'lsa, bu yer alohida arka bo'lganligi uchun 300 million 350 000 so'm pul qo'shiladi shu yerdan tepasigacha. Osh kvadrat hisoblanmaydi. Ko'plar bu yerdan bu yergacha kvadrat hisoblab, yana alohida pul qo'shadi. Nima qilamiz? Shu yerdan shu yergacha kvadrat hisoblaymiz, bu tomoniga mana shu ramkaga, mana shu rasmga 350 000 so'm pul qo'shilgan. Oynasi ichida hammasi. Oynasiga pul qo'shilmaydi. 100%. Xohlagan fasonda yasab beramiz. Lekin arka emas, uch burchak bo'ladigan bo'lsa, unga pul qo'shilmaydi. U o'zimiz qo'limizda chiqadi. Bu arkani apparatda qayiramiz. Bu hozir shu turishda necha kvadrat bo'ladi endi bu? Bu hozir kvadratni 2 kvadrat bo'yab chiqadigan bo'lsa, bu kvadrat emas. O'zi shunda hisoblanadi. Kvadratga kirmaydi. Alohida 350 000 so'm bo'ladi. Alohida. Bo'layotgan bo'lsa 1 million 350 000. Bu yog'iga 1.5 million bo'lsa 1 million 850 000 lishni pul qo'shilmaydi. Har xil fasonda qilib beramiz. Alta Plus bu firma ham sifati yaxshi. Alta Plus, Akfa Plus bir xil, ikkovi. Xohlaganidan zakaz qilsa qaysi yoqsa o'shandan yasab beramiz. Mana bu Akfa Plus, bu Alta Plus. Buni narxi 850 000 so'm, buniki 900 000 so'm. Buni farqi faqat mana bu emblemasida, sifati bir xil, rangigacha hammasi bir xil, ikkovga ham kakulojni metal solinadi. Apparatda chiqadi hammasi, oddiy stilgacha apparatda chiqadi mana bu yerlardan. Bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi, tog'li hududlarga shamol, yomg'ir umuman kirmaydi. Biz sifatli narsa bilan ishlaymiz. Mana hurmatli obunachilar, narx-navolar bilan tanishib o'tdilaringiz. Albatta telefon nomerlarini opsiyada qoldiramiz. Bemalol telefon orqali ham kelib ko'rib, o'zlaringiz kelishsangiz bo'ladi.